Boshqalarning muvaffaqiyati uchun quvonishni o'rganing. Ular uchun xursand bo'ling. Sizdan zo'r bo'lsa ham, kam bo'lsa ham, boy yoki kambag'al farqi yo'q. Muvaffaqiyatga erishdimi, siz ham uning quvonchiga sherik bo'ling. Shunda bilasizmi nima bo'ladi? Yaratgan sizga 100 karra ko'p rizq, nasiba va baraka beradi. Boshqalarning quvonchini ko'ra oladigan odamda hasad bo'lmaydi. Hasadsiz yashaydigan inson esa katta yutuqlarga erishadi. Shunchaki shartsiz bugundan hamma uchun quvoning. Zo'r bo'pti-ku, xayrli bo'lsin ilohim deb qalban, pok niyat bilan duo qiling. Bu ham qalbni tozalashga va Robbimga yaqinroq bo'lish uchun asosiy qadam.